Yo. Abit ham bo'lay deyapti-yu. Va hammaga salom bo'lsin, sizlar bilan o'sha Kamronbek 1800 bo'laman. Bugungi videomizda biza do'stlar, короче, bugungi videomizda men juda qattiq charchab turibman. Mana kiyimlarni ko'rdinglarmi? Juda ham qattiq charchab turibman. Yo, what the fuck? Lava. Bo'ldi. Xayr, he he he. Bitta cho'milib chiqmasam bo'lmaydi. Soat necha o'tdi? Qo'y menga. Ertalab bo'lsa ham. Bila. Yo, do'stlar. Men juda qattiq zerikib ketdim. Kim böyle? Qo'lingni ko'tar. Men senga aytgancha men alday dedim. Ishlaringni qil dedim. Nima, men sendan so'rab ish qilamanmi, ha? O'ltirib qo'yaman. Shon, chiq bu yoqdan. Uydan chiq deyapman senga. Hop, hop, hop. O'ltiraman, chiq, блядь. Hozir chiqaman, hozir. Ishlaringizni qiling unda. Okey, ketdim. Chiq deyapman men senga, bila. Men senga chiq dedimmi? Yaxshilikka tushuntira olmadim, Ma. Ma. U men boksyorman, bilasanmi? O'lib ketasan, ishon. Shuning uchun ham men bilan o'ynashma, ukam. O'ynashsang yomon bo'ladi lekin. O'zincha bilan men o'zi ishon qolsin bila. Men короче, hozir qo'ylarni bitta ko'rib qaytay. Okey, qo'ylar, qalaysizlar? Mol boqamizmi? Bo'ldi. Ovqatlaringni ye. Hozir kechqurun olib ketaman sendan, xo'pmi? Yo, bila, telefon qilyapti. Alo. Ha, men senga nima dedim? Ishingni qil dedimmi? Ye, bu kim edi? Men berma, hozir ishingni qilmasang qamoqqa solaman lekin. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Do'stlar, короче, biza qochishimiz kerak. Ey, bu yoqqa kel. Eshitib qoldi-yu. Ha, nima deysan? Sen qamoqqa kirishing kerak. Yo'q, kirmasamchi. Yo'q. Yo'q, men qayerdaman? Yo'q, boshim yomon urdi yana. Yo'q, boshim. Men qayerdan? Yo'q, qamoqxonami bu? Men nima qamading? Men senga aytganim, ishingni qil dedim. Sen esa ishingni qilmading. Endi sen qamoqda o'tirasan. 1 sutka o'tirasan. 1 sutka? Chiqarib yubormasang, lekin o'lasan chiqqandan keyin. Ha, ko'ramiz, ko'ramiz. Hozir men ketaman. Hech yerga qochib ketma, xo'pmi? Do'stlar, короче, biza hozir qishloqqa ketgandan biza qochamiz mana shu yerdan. Biza lox deb o'ylaydi, esna bu qaziladi osti. O'shaning uchun ham hozir biza qochamiz bu yerdan. Gijja kutaylik. Okey, okey, bo'ldi, bo'ldi, qochmaymiz. Ye, bu kim? Bu meni bolam. Ko'rdingmi, sendan chiroyli. Ye, kiyimimni qara. Orqasini qara, orqasini, orqasini. Ko'rdingmi orqasini? Bolangda yo'q shunday kiyim. O'zingni maqtayvermasangchi. Ye, maqtayotganim yo'q. Ha, maqtanyapsan-u. O'zing menga o'ltiraman, ishon. Men u bolangni ham qo'shib o'ltiraman. Hozir 3 sutka qamab qo'yaman. Ko'rasanlar, u ikkalang. Yangicha uxlaylik. Yo, bila, yo, yo, yo. Bular nima qilgan? Ha, oyingga nima bo'ldi? Oyimni o'ldirib ketishdi. Oyisi o'ldirib ketishibdi. Hozir yordam beraman, to'xtabdi. Bo'ladi, короче. Men sen oyimga aytib beraman. Oying o'lganmi? Ma. Ma, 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 ma. Bo'ldi. Qochdi, короче. Ye, uyimda narsalar, mayli. Hozir menga ko'rinmasa asta olamiz do'stlar. Bu qishloqdan qochishimiz kerak. Okey, ye, ertalab ham bo'pti hozir. Men oldim. Asta o'tib ketamiz. Eshikni ochib qochamiz. Ye, ye, ye. Kir, kir, kir. Ya, hech narsam yo'q ekan, просто olmay ketaman men divanim bilan. Okey, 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 buzdim, men ketdim. To'xta, buni ham olib ketaymi? Bo'ldi. Uni arayog'i kerak emas, do'stlar, ket. Qochamiz hozir. 1 2 3. Qoch! Mersi so'taksan, короче, qoch! Yo, qoch! Qoch, hozir ushlab olsa gulasan. Judayam charchadim, yo'q. Juda qattiq charchadim. Yo'q, bu yerda bedrockmi? Bedrock. O'lib ketaymi? Yo'q, men buni zing'oraymi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men yashashim kerak, короче. Men bu yerdan qochishim kerak. Yo'q, qo'y bor ekan. Qo'yni o'ltiramizmi? Давай. Hop, hop, hop. Ye, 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 to'xta, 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 to'xta. Bu yoqqa kel. O junchasini olamiz ya. Okey, ana bo'ldi do'stlar. Короче, man bo'ldi. Easy bu yog'i. Yana bitta qo'y topsam, yana ikkita bo'l, ikkita bo'ladi. Hozir to'xtanglar, bizdagi to'xta, to'xta. Shu yerda yugurib sakramiz, ha? Ana, ko'rdinglarmi? Parkour, parkour, easy, easy, easy. Ko'p odamlar minib olishi mumkin. Bu yerda ham minsa bo'ladi ekan. Bo'ldi, короче, men shu yerda yotaman. Ну да, hammaga xayr bolalar, sizlar bilan o'sha Kamran Megan 800 bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Va bu video juda ham kam bo'ldi va sizlarga bu video yoqadi deb umiddaman. Hammaga xayr. Do'stlar, aytgancha kanalga like bilan obuna bosamiz va keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr. Chao.